Assalomu alaykum, Chimyon us kanalining aziz obunachilari, uzoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 25-iyul, biz Farg'ona viloyati Rishton tumaniga keldik. Bu yerda yosh ko'chat buqachalar qatoridan videolarimizni boshladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Shunda siz biz kiritayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Biz videolarimizni boshladik. Nima bo'ldi aka bilan? 45-46 so'rashdi. Ana to'rovunichi? 5dan bermadingiz. Obshi narx bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Obshi bo'lgan yo'q. Holiga qarab bo'lyapti-da. Machigada necha pul bo'ldi kichkinasi? 4 million 300 ming bo'libdi. O, aka shop turgan olachi? 5 milyon 400 ga sotildi mi şu? Sotilgan variantida mana, sotilibdi mana shu. 5 milyon 400 ming ga sotilibdi mana shu. Ha? Berasizmi? Telefon raqamingizni berib yuborasizmi? Yo'q. Telefon raqamini berishmadi. Bu qancha bo'lyapti ekan bu? Bu. Qancha? Qanchaga bermadingiz aka? Qancha bo'lyapti bu? 3 milyon 900 ming ga berishmadi mana. Yosh ko'chatchi. Bozorda mana shunda chetdan boshlab kattalashib ketdi. Mana shunda oshiga qarab. Kattalashib bozor mana. Hurmatli obunachilar, buqacha yoshga 1 yosh bo'lgan yo'q-a bu hali? 1 yosh bo'lgan yo'q ekan. Qancha 7.5 narx aytyapsizmi? 7.5 million narx aytishapti ekan. 5 million 700 ming so'rashibdi. Rishton Orzon. Demoqchi bo'lganimki, 5 million 700 mingga bergan yo'q, ozmas qo'shilsa beradi. Telefon raqamini so'rab olib beraman. Telefon raqamingizni berasizmi? Telefon raqamingizni berib yuboring. 90. 90li, ha? 494. 87. 86. Telefon qilib olasiz. Mobil. Nima? 87. Ha, 87 87 ekan. Telefon qoralasiz, mabodo sotilmasa, ozmas qo'shilib yurib ketadimi? Mo'jal balandmi hali? Bora, ozgina bora, xudo xolasa. Rahmat. Mana tomosha ham qilib yuraveramiz, ja. Narx bugungacha. Yo'q, bo'ldi, ko'ram, eshitmay qolibman mana. Bo'ldi, mana shuni ham olib chiqqan. Nech pul deyapsiz? Nech pul bo'ldi bu? 5 million 100 ming qilyapti. 5 million 100 mingga bermadingiz. Oq, oq navvos joydari. Biroz ozg'in ekanda. Ha? Bozor qancha narx aytyapsiz? 5.5. 5.5. Bozor qancha etdi? 51. 51. Telefon raqamingizni bering. 91. 91lik. 660. 660. 75. 75. 80. 75 89. 89 telefon qilaverasiz. Sizlar qayerdiki? Rishtondiki. Rishtonda o'ziniki, dehqonchilik, ha? Bo'ldi, telefon qilaverasizlar. 51 bo'pti. 5 million 100 ming. Mana yana bor navbas. Bu qancha bo'ldi aka bu? 6 million deyapti. 6 million deyapti. Bozor qancha so'radi? 5 million, 5 million 300 ming so'radi. 5 million 300 mingga berishmadi. Bu buqalarni 12 million 500 ming qilishibdi. Sotishmabdi. E'tiborchi joyida, yaxshi kattaligi ham joyida. 1 metrdan balandroq. Bitta qorasi balandroq, sarig'i 1 metr chiqadi. 1.10 ga 1. Ha, 1.10 ga 1. Yomon gapirdingiz, tog'a. 12 million 500 mingga berishmabdi. Bu buqamiz 7 millionga berishmabdi. 1.10 santimetr shuni yo'yildi buqa. Sotilgan variantlardan 7 million 600 mingga olishibdi. Shoxdor joydari buqacha 7 million 600 ming bo'ldi. Mana bular ham 6 milliondan bo'lgan. 9 million 300 mingga sotilibdi. Uni akamiz olibdi, 9 million 300 mingga olishibdi. Omon ovoz zo'r ekan, ko'sta emas. To'rson, haqiqiy to'rson. Tekkiz navvos ekan. Hurmatli obunachilar, bu buqachamiz bo'zov ekan, gavdasi ham
Yaxshi ekan. Necha oylik bo'ldi bu? 1.5 yasharga borib borgan yo'q ekan 1.5 yasharga. Bozov 1.5 yasharga borgan yo'q. 14 oylik shuning oylikda ekanda, 1 yashar 2 oylik 3 oylik shuning oylikda. Xullas, qancha narx aytyapsiz bunga? 9 million. 9 million narx aytdi. Bozor qancha so'radi? 82. 8 million 200 000 so'radi bozor. Ozmoz bilan yuradimi? Telefon raqamingizni aytib bering. 90li? 91li. 120 16 15. Telefon qilib olasizlar, mabodo sotilib ketmasa telefon qilib so'rab olasizlar. Rahmat. Bu buqa 9 300 000 ga sotilmadi. Bu shoxdor buqamiz 10 100 000 ga sotilibdi. 10 100 000. Bo'yi 120 chiqadi. 1 metr 20 santimetr shuni yo'yildi. Yemlashga tayyor buqa ekan, bu 15 millionga berishmayapti. Savdo bo'lyapti 15 millionga hozir. Bu qornoq buqamiz sotilibdi, 13 million 900 000 ga ekanmiz sotishibdi. 13 million 900 000 mana shu qornoq. Yonidagi 15 bo'layotdi. Hozir qo'shildimi bilmadim. Savdo bo'lyapti hozir. Bozor pastroq ekan birodarlar. Bular savdo bo'lmayapti. Mana u 18.5 millionga savdo bo'libdi, berishgan yo'q ekan. 18.5 million. Angus ham bor ekan. 18.5 million bo'libdi. 18.5 million. Angus ham? Angus 15.5 ga bermadi. Buni 15 ga bermadi. Ha? 14.5 shunaqacha. 15.5 desin buni ham? 15. 15 14.5 bermadi. Shunaqa. 14.5 deysiz? Ha, shunaqa, 15 million, 14.5. 14.5 million yoki 15 million, to'shini bilmayman. To'shini bilmas ekan. To'g'ri, stal uchini eshitib qoldi. Bu 18.5, bu Angus 15.5 million bo'libdi. Bu buqalar, bir juft buqalar 32-16 milliondan bo'libdi. 16 milliondan bo'libdi bular. Qirg'iz paroda. 32 million bo'libdi juppi, berishmabdi. Trivazni 700 kilo shuni yo'yildagi buqa ekan, katta buqa ekan. 20 deyapti. Mana katta buqa ekan. 22 ga berishmabdi. 24 millionga berishmabdi. 17 million 500 000 bo'libdi mana shunaqa bo'lsa. Bermayapti. Sotmayapti. Yonida qancha bo'ldik? Qizil bor ekan, yana oq bor ekan. Tomosha qilib boraveraylik-chi, narxlarini bilib qolsam katta kutib aytib boraman. Aka bu qancha bo'libdi bilasizmi? 18. 18 millionga berishmabdi-da? 13 oqdi o'rtadagini. Savdo bo'lgan yo'q ekan. Narigisini 17.5 bo'libdi, o'rtada savdo bo'lgan yo'q. 17.5 dan ha, ikkovini ham? 17.5 ga kattasini bermayapti. Kichkinasi 15. Ha, kichkinasi 15 million narx bo'libdi. Bu 18. Bu qancha bo'ldi ekan bular? Rahmat. Narxini bilmaganimizni tomosha uchun qo'yib qo'yaveramiz videoga. Bu novoz sotilibdi. 14 million 50 mingga sotilibdi. 14 million 50 mingga sotilibdi. Boyagi 15 savdo bo'layotgan novoz sotilibdi, 15 millionga sotilibdi. Ha, 15 million 100 ming ekan. 100 ming ham bor ekan, aytmabdan uzr. Angus buqa 1 yashar bo'lgan yo'q-a? Bo'ldim 1 yashar. 1 yashar bo'lgan yo'q ekan. 10 oylik bo'libdi. Yosh ko'rsat ekan mana, bunda ko'rsating. Bo'ylari 1-10 santimetr shuni yo'yildi. Vazni 200 kilodan yuqori. Endi tarozi emas manku, endi taxmin etib qo'yibman. 200 kilodan yuqori. Qancha narx aytyapsiz? 12 million savdo qilishadi. 12 million savdo qilishadi. Ozmoz qo'shilsa yuradimi? Kelishamiz. Kelishiladi. Buchi? 13 million qilishadi. 13 million qilishadi. Qanaqa baylang?
Ya sizi kanakla olam. Bu kança buldu dediniz? Ne olası? Ne gülüp elab? Siz bu adı hem değişmedi. 13 milyon. 13 milyon'a bir yok abi bunu. Telefon hakkı bize eti var. 91'lik. 107'de. 86-89. Telefon kılı orasını. Rıştuan diken namazları. Rahmet, salamat beni. Ha. Mana şu qonajın içi, qora qonajın toqal. Chiroyli qonajın ekan. Bo'g'oz ekan. 2 oylikmi, to'g'a 3 oylikmi? 3 oylik. 2 oylik bo'g'oz ekan. O'zi mana. Qonunlardan bilinib qolyapti o'zi. 2 oylikdan ham balandroq shikilli. Nech milliondan xatayapsiz? 6,5 millionga bermayapti. 6 million 500 mingga berishmayapti ekan. O'zingiz qancha narx aytdingiz? O'zingiz 15 ta. 15 ta. Jupiga 15, 7.5'dan. Telefon rakamingizni bering. 99'lik. 300. 69-34. Telefon qilaverasizlar. Mana shunisi bu qaz ekan, bilinib turibdi o'zi. Bu qisir ekan. 6 million 500 mingga berishmayapti shuni. 2 oylik bu qaz ekan, 2 oylik ekan. Rahmat. Bir juft bo'g'oz qonajinlar. Bittasi 3 oylik, bittasi 4 oylikmi? Bu qorasi 4 oylik, qorasi 4 oylik. Bu jigar rangi sariq emas, jigar rang. Bu 3 oylik, mana. Keng qilib beray bozordan hozir sal pasayib qoldi bozor. 4 son ekan, ikkovi ham zo'r bo'zolar ekan mana. Bo'g'oz. Bo'g'oz qonaji. Sizga kerakmi, hoj aka? Aşlarga telefon qilasiz. Aşlar zo'r ekan. Bo'ylari ham zo'r ekan. Semizligi ham joyida ekan. Yaxshi ekan-da xullas. Sotish ham zo'r bo'ladi bular. 4 so'm mana qarang. Tekkiz. Koti bilan yelkasi tekkiz mana. Shular yaxshi sigir bo'ladi, xudo xolasa. Amak telefon raqamingizni aytib berasizmi? Telefon raqamingizni. Ayting. 90'lik. 90'lik. 941. 941. 9166. 91-66. Qancha bo'ldi bu? Jupiga 17,5 so'rashdi. Jupiga 17 million 500 ming so'rashdi. Alohida alohidachi? 100 kam 10, 9 million 900 ming. Mas sarig'i 9 million 900 ming sarig'i bo'pti. Buchi bu? Bunisini savdoga Jupiga 17. Jupiga. Bunga qancha narx aytasiz bunga? 10 million. So'raveradi-a? Telefon qilaverasiz, kelishaveradi. Mavoda kelishib qolsa, dastavka bilan chimyonga kelishib beraverasiz. Chimyonga borib berishaveradi. Telefon raqamini yozib oling, rahmat. Salomat bo'ling, amak. 4 million 800 mingga sotishmayapti. Bo'zovcha, kichkinagina. Mana 28 bo'lyapti bu kichkina. 2 million 800 ming. Sotilgan variantlardan 4 million 150 ming. Mana shu kashdan svet bo'pti, mashinasi. 4 million berigisi bo'pti. Sotilganlaridan. Bu sigir. 6 millionga berish sotilmadi. Qancha bo'ldi navbas? 10 million 400 mingga sotilibdi. Sigirimiz 13 million bo'pti, yana bola. Mana bolasiz. Qancha bo'ldi qonaji? 6 million 600 mingga olinibdi. Qonajim, bo'g'oz, bo'g'oz emas, noma'lum ekan. Jichak ham 7 millionga sotilmayapti. Bu qonajim chan 4 millionga olibdi, tog'a. Qayerda oling, tog'a? 9 million 600 mingga sotilibdi buni ovoz, mana. 9 million 600 mingga sotilibdi.